Amerika Qo'shma Shtatlarida hindularni eng yomon ko'rgan joyi, eng zo'r san'atkor bugun shu yerda. Filadelfiyadan Esalom aka keldingizmi? Palmalarning tagida qachondir to'y o'tkazganmisiz? Disneyland hududida bu birinchi marotaba o'zbekona to'y. Feruza va Tipovaning hitlarini birgalikda tinglaymiz. Men ishimni sevaman. Pandemiyadan oldin mana shunday edi. Ya'ni bu Amerika stilidagi to'ylar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Amerika Qo'shma Shtatlari, Florida shtati, Orlando shahriga xush kelibsizlar. Orlando bu butun dunyoda aynan dam oladigan, qolaversa o'yin kulgu maskani deb hisoblanadi. Bolajonlar uchun eng katta orzu shu yerga kelish. Nima uchun? Chunki bu yerda Disneyland bor. Orlando bo'yicha uch og'isi men aytib o'tishimdan oldin shuni sizga aytmoqchimanki, bugun bu joyda aynan Orlando shahrida o'zbekona to'y bo'lib o'tmoqda. Mana ko'rib turibsizlar. Mana shunda stollarda taxminan 50 kishilik to'y bo'ladi. Havo juda ham yaxshi. Nyu-Yorkda hozir juda ham sovuq, lekin mana Orlandoga keldik, Floridada juda ham issiq. Bemalol u yoqda basseyn ham bor. To'yda keyin cho'milsak ham bo'ladi. Mana kelin kuyovlarni o'tiradigan joyi. Marhamat. Ayniqsa palmalarga gap yo'q. Sal agar kechqurun sovuqroq bo'ladigan bo'lsa, mana bunday peshkali bo'ladi va deyarli, demak, sovuq bo'layotgani hech kim sezmasligi mumkin. Biz yaxshilab davrani qizdiramiz. Nima uchun? Nafaqatgina men bugun har xil konkurslar o'tkazaman, kiyov jo'ralar bilan, kelin yengalar bilan, balkim eng zo'r san'atkor bugun shu yerda. Yuringlar, ular bilan tanishtiraman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist afsonaviy Setora guruhining yorqin vakili Feruza Latipova. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Filadelfiyadan Esalom aka keldingizmi? Xudoga shukr. Yaxshi keldik. Yechin maskeyfi. Men kecha test topshirganman, negativ. Voy, men yecha qolay. Ko'chib tushsin bo'lar. Qandoqsiz? Yaxshimisiz? Omonmisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Esalom. Ertalab kereys bilan uchib keldik. Atigi 2,5 soat va muz Nyu-Yorkdan issiqqina Orlandodamiz. Filadelfiyada, Pensilvaniyada o'zi ob-havo qanaqa? Sizlarnikiga o'xshagan Nyu-York bilan. Xuddi shunaqa sovuq. Xuddi shunaqa. Bugungi to'yda mana demak, sizni taklif qilishgan ko'proq o'sha Setoraning hitlarini eshitgimiz kelyapti. Qolaversa, kelin salomni o'tkazishingiz xohlashyapti. Mana shunda bugun siz uchun bir chiroyli va qiyin vazifa bo'ladi. Chiroyli o'tkazishga harakat qilaman albatta bugun. Xudo xolasa. Agarda mana sizga savol, o'zi mana shunday joylarda to'yda bo'lganmisiz? Biz siz bilan bundan oldin Key Westda bo'lganmiz. Va Orolda shunaqa bir eksklyuziv tarzda bo'lgan, shunda palmalarning tagida, lekin bunaqa joyda aynan Orlandoda siz bilan o'tgan yil ham to'yda bo'lganmiz, lekin ichkarida, ya'ni restoranda bo'lgan, lekin tashqarisida palmalarning tagida qachondir to'y o'tkazganmisiz? Esimda ham yo'q, shunaqa ko'p to'ylarni o'tkazganman, lekin bunaqasi esimda yo'q. Birinchi marta. Balki islomiysizmi? Ikkinchi martami? Balki beshinchi marta. Balkim. Tushunarli. Rahmat. Aniq va lo'nda javob uchun. Demak, bugungi to'yni birgalikda tomosha qilamiz va Feruza Latipovaning hitlarini birgalikda tinglaymiz. Masalan, bitta zo'r fontan ko'rsatmoqchiman. Rahmat. Ko'rishganda ko'rishguncha. Bu yerda mehmonlarga sigaret chekmoqchi bo'lsa, u yoqda chekmaydi. Alohida mana shu yerda chekadi. Mana ko'rib turibsizlar. O'zi 50 kishi. Haligi 300 ta, 400 ta kishini taklif qilmagan holda. Pandemiyadan oldin mana shunday edi. Ya'ni bu Amerika stilidagi to'ylar. Sizlarga savol. Pulimiz agar ko'p bo'lsa, shunga yarasha, demak, topimiz yaxshi bo'lsa, qanaqa qilib to'y do'stish kerak? O'sha 500 kishilikmi? O'sha tanigan, tanimagan odamlarni taklif qilib, o'sha haligi qo'shnisini, katta xolasini, kichkina xolasini yoki ixchamgina, mana shundoqqina 50 kishilik to'ymi? Nima deb o'ylaysizlar? Iltimos, javoblarni ushbu videoning tagida
Ман кутуб қоламан. Мана барча меҳмонларнинг рўйхати мана шу ерда. Меҳмон келиб, бирінчи стол, мастол бунда қарайди. Ким фамилияси қаерда ёзилганлигини. Шахса мана фамилия, мана 8-чи столда. Мана Отабек Маҳкамов яқинроқ қўл кўрсангиз. Мана. Мана шундай тарзда меҳмон топади деб ўзини, бемалол ўша столга боради. Is that champagne? Yes, sir. Oh, nice. Thank you. Enjoy. Cheers. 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 Мен ишимни севаман. Мана шунда ўзи бироғиз Орландо бўйича айтмоқчи эдим. Орландо биринчи, демак, бу шаҳар нимаси билан машҳур бўлган? Америка Қўшма Штатларида ҳиндуларни энг ёмон кўрган жой. Нимага? Чунки, ҳиндулар билан бўлган урушга махсус ташкил қилинган ҳарбий оромгоҳ шу ерда эди. Ва барча аскарлар мана шу ерда, демак, туриб tayyorgarlik ishlarini qilib, keyin urushga chiqib ketishardi. Shuning uchun hindular bu yerda juda yomon ko'rishadi. Ketdik. Bu vaziyat qachon o'zgargan? 1965-yilda mashhur multiplikator Walt Disney bu yerda 11100 gektar yerni sotib olgandan keyin, demak, mana shu yerda bolajonlar uchun maxsus ko'ngilochar parklarni qurdirgan edi. Keyinchalik mana bilasizlar, Parij shahrida juda ham katta, demak, butun Yevropa bo'yicha u yerdan sizlarga maxsus video qilgandim. Demak, Los-Anjelesda bor, Kaliforniyada. Lekin eng asosiysi mana shu yerda. Так. Mana bu fantaziyamni ko'rsatmoqchiman, lekin hozir undan-dan chiroyliroqni ko'rsatmoqchiman. Mana qaraydi, oddiygina qilingan, lekin juda ham go'zal. Ushbu distillanna hududida maxsus uylar quriladi. Худди ҳозир Тошкентдаги ҳар қадамдаги новостройкаларга ўхшаб. Бу уйларнинг нархи ниҳоята қиммат. Минимум 5 миллион доллардан то 30-40 миллион долларгача. Лекин агарда бу уйни мен сотиб оладиган бўлсам, шунақ қоидаси борки, бу уй менга максимум 100 йилга сотилади холос. Қачондир мен ўтиб кетадиган бўлсам, демак, васиятнома орқали мен ўғлимга, неварамга, эварамга, чеварамга уни топшира олмайман. O'tib ketgandan keyin bo'ldi. Demak, bu uy shundoqqina mendan olinadi va boshqa odamga sotiladi. Unday uylarga spros nihoyatda katta va navbat turadi. Chunki aynan Disneyland hududida mana shunday yulduzlarning ichida yashash bu amerikaliklar uchun va millionerlar uchun katta obro'. Так, bu bezalkogolni shampanski ketib qo'y, shuning uchun bemalol ichyapman. Hozir mana shu yerdan kelin-kuyovlar kirib kelishadi. Va mana shu fantaz oldida ushbu videoni asosiy qismini tugatamiz. Demak, Orlandoda bunday to'ylarni biz ko'p marotaba o'tkazganmiz, lekin ularning hammasi ichkarida bo'lgan. Tashqarida, aynan Disneyland hududida bu birinchi marotaba o'zbekona to'y. Men ertaga hayron qolmayman agarda Nyu-Yorkda Ozodlik haykalini orolida ham o'zbekona to'y bo'lsa. Xudo xolasa. Mana marhamat, mana shunday fantaziya masalasi ko'rsatmoqchi edim. Nimagadir menga juda ham yoqdi, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Marhamat. Qadrli do'stlar, like'ni hozirdan bosib qo'yamiz va ushbu to'yni oxirigacha birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. Бог хранит тебя. Как люблю твой голос нежный, мама. Мне молитвы ты читала, и грозовки как мне хватало. Бог хранит тебя, мама, мама. Аллилуйя, и неповторимая моя.
Feliz Navidad. Қадірлі достар, бүгінгі тойны Исаламан өткізіп алдық. Бұ той нұхайетті қызықарлы ва яңгі таныштарге бай той болды. Лекен қиын таман үшінден ібарат болды ке, бұ ерді карантин қайдаларге рая қылынышке әнші ұрындык. Қайдалардан бірі, яңі ресторан үшінің қабар қайдасы болды ке, агарды кем рақыз күші өткен болса, демек олардың хамасыны, демек юзіде маска болышы шарт. Кеген музыканы әнші пас қырышке бәчір болдық, чүнкі бұ Four Seasons мекманханасы, үшінің қабыр бренд мекманы, бұ ердегі мекманлар үшінгі әріші. Қалы берсе, демек, үшінің қабыр қиыншеліклер болышығы қарамастан, үш бұ той жүдем зор өтті, чүнкі ташриф бүрген инсанларының өзі жүді бір самими, зор, бұ инсанларының мән көпчілігіні әнші демері таныген тезрақ пандемия түгейді деген үміттемен ва бүнде тойлар ұндан да көпірақ ва нафақат кені бұй ерді Орландода, Флоридада, Нью-Йоркта, бәлкен Өзбекистанда демек көпірақ болады деген үміттемен ва асасы есі маны үшінде ажайып адамына білен яна бізді көпірақ үкенет болады танышыке. Маны үшінгі гепләр. Құрматты достар, үш бұл видео сілерге оқан болса, ілтимас битті лайк сілерден орғырып кетсін, фақат дизлайк болан адашырмаған қалды. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Interview, u yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda siz premyeralarni va ijodimi ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Har tomonga qarshi ushbu videoning tagida shu ikkita kanalga ssilkalarni men qoldirib ketaman. Ularga obuna bo'lishingiz mumkin va mana shu kanalga, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga ham obuna bo'lishingiz mumkin. Buning uchun siz ushbu videoning tagida bir qizil tugmacha bor. Өзбек тілді әзілген абуна болыш, рус тілді подписация, ингілісті subscribe, өшен үшін ақына басып өсері. Ауды қоңырақ шен бар, өнен басып өсері, демек, хар сафар біз яңгі видео қойген пайтымызды сіздерге құш қалар келеді. Мистер Атабек ТВ каналыда яңгі видео қойылды деп, намайымдардым, Мистер Атабек ТВ каналыда ва Флорида штаты, Орландо шахры, Walt Disney студиясыды көрішкенді, көрішкімші. Саламат болейлер.